Endi grafik usuldan faydalanıp mana bu halda quyidagi tenglamalar uchun umumiy formula quyidagi tengsizliklar uchun umumiy formula keltirib chiqaramiz. Buning uchun birinchi qilinadigan ish y teng a to'g'risini chizamiz. Mana y teng a to'g'risi o'tkazildi. U y o'qini a nuqtada kesib o'tadi. Mana a musbat bo'lsa yuqori qismdan kesib o'tadi, manfiy bo'lsa demak, x o'qidan pastdan o'tadi bu to'g'ri chiziq. A 0 ga teng bo'lsa x o'qi bilan ustma tushadi. Lekin yuritiladigan mulohazalar bir xil, shuning uchun ixtiyoriy bitta a to'g'risi mana bu to'g'ri chiziqni olamiz. Va mana bu y teng a to'g'ri chiziq. Bu to'g'ri chiziq cosinus x funksiyasi grafigi bilan 0 pi oralig'ida aniq bitta nuqtada kesishadi. Chunki bu oralig'da kosinus funksiya minus 1 dan 1 gacha o'sadi. Shu sababli aniq bitta nuqtada kesishadi. Uni x 1 bilan belgilaymiz. 0 pi oralig'da ham aniq bitta nuqtada kesishadi. Chunki kosinus bu oralig'da 1 dan minus 1 gacha kamayadi. Uni bu nuqtaning abscissasini x 2 bilan belgilaymiz. Va keyingi nuqtani pi 2 pi oralig'ida ham bitta nuqtada kesishadi. Bu nuqtaning abscissasini x 3 bilan belgilaymiz. Bu tengsizliklarni yechimlarini yozishda bizga x1, x2, x3 lar kerak bo'ladi. X2 endi ikkinchi qadamda x1, x2, x3 larni topamiz. Buning uchun biz x2 dan foydalanamiz. X2 arc cosinus a ga teng bo'ladi. X2 teng arc cosinus a ga teng bo'ladi. X1 x1 va x2 lar y o'qiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Shu sababli x1 minus x2 ga teng bo'ladi. Ya'ni minus arc cosinus a ga teng bo'ladi. Endi x3 ni topamiz. X1 ga 2 pi ni qo'shsak x3 hosil bo'ladi. X3 teng x1 qo'shib 2 pi. Ya'ni bu ham teng x1 ning o'rniga mana bu arc cosinus a ni yozsak 2 pi minus arc cosinus a hosil bo'ladi. Mana shu uchalasini ham topdik ikkinchi qadamda. Endi uchinchi qadamda yechimni yozamiz. Cosinus x a dan katta bo'lishi kerak. Bu degani cosinusning grafigi qayerda y teng a to'g'ri chizig'ining grafigidan yuqorida yotadi. Mana y teng a to'g'ri chizig'i cosinusning grafigi mana bu oralig'da kosinusning grafigi yuqorida yotibdi. Demak, mana bu oralig'dagi xlar x1 kichik yoki teng x kichik yoki teng x2. Xlar mana birinchi tengsizlikni qanoatlantiradi. Hop, endi u tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun tengsizlikning har ikkala tomoniga 2 kapi qo'shamiz. Hop, x1 minus arc cosinus a ga teng edi. Minus arc cosinus a qo'shib 2 kapi kichik yoki teng x kichik yoki teng bu tomoniga ham 2 kapi qo'shamiz. X2 bizda arc cosinus a ga teng edi qo'shib 2 kapi k tegishli z butun sonlar to'planmagan. Shunday qilib biz birinchi tengsizlikni yechish uchun mana umumiy formulani topdik. Bunda k butun sonlar to'plami z ga tegishli. Endi ikkinchi tengsizlikni ko'rib chiqamiz mana buni. Endi bu yerda cosinus x kichik tomonda turibdi. Cosinus x kichik yoki teng a kichik tomonda. Bu degani qayerda cosinus x funksiyasining grafigi y teng a to'g'risining grafigidan pastda yotibdi. Mana bittasini biz bilamiz. X2 dan x3 gacha. Demak, mana bu tengsizlikni yechayotganimizda ikkinchi tengsizlikni yechayotganimizda biz 3-chi qismga x2 dan x3 gacha yozamiz. X2 dan x3 gacha. Bu qismlari bir xil, to'g'ri chiziq chiziladi, mana bular topiladi. Lekin bu qismda biz faqat x2 bilan x3 dan foydalanamiz xolos. Bu oralig'da cosinus funksiyasining grafigi y barobar a to'g'ri chiziq funksiyasining grafigidan pastda yotibdi. Va mana bu oralig'ni topdik. Endi bu tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun buni o'ng va chap tomonlariga 2 kapi qo'shamiz. Hop qo'shaylik. X2 mana x2 arc cosinus a ga teng
r kosinus a koşu 2k pi. Şey yok etin. X'in özünü yazalımız. Şey yok etin. Yani x 3. Bana bunu getin. Yok ki 2p minus. R kosinus a koşu 2k pi. Ve nihayet k tekişli z'ye de yazıp koyalımız. Tensizlik geçildi. Bana bu tensizlik geçildi. Bunun geçimleri barça bana bu aralıklardan ibaret eken. Bunda k bütün sallar toplamı z'ye tekişli. Şimdi kılıp biz harekelesi için biz geçimler için formülatı getirip çıkardık. Bu ikincisi tensizlik için formülatı.